Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Tottenham Lukaku'ni ijaraga olmoqchi. Chelsea hujumchisi Romelu Lukaku Tottenhamga ijara asosida o'tishi mumkin deb yozadi jurnalist Marco Conterio Twitter'da. Manbaga ko'ra, shporlar 30 yoshli belgiyalik futbolchini doimiy ravishda o'z safiga qo'shib olmoqchi emas va faqat yosh futbolchilarning transferiga sarmoya kiritmoqchi. Shu bilan birga klub hujumchini sotib olish huquqisiz bir mavsumga ijaraga olishga tayyor. Lukaku o'tgan mavsumda Interda ijara asosida o'ynaganda, hujumchi barcha musobaqalarda 37 ta o'yin o'tkazib, 14 ta gol urgan. Inter nihoyat Bavariyani rozi qildi. Bavariya himoyasi Benjamin Pavar Interga 3ga yaqin turibdi. Jurnalist Fabrice Romanoga ma'lum bo'lishicha, klublar 27 yoshli fransiyalik futbolchining transferi bo'yicha prinsipial kelishuvga erishgan. Manbaga ko'ra, Bavariya Powerni Interga 30 million euro qo'shimcha 2-3 million euro evaziga transfer qiladi. Shu bilan birga insider bitta muammo borligini aytdi. Bavariya Powerni Italiyaga qo'yib borishdan oldin uning o'rniga o'rinbosar topmoqchi. Eslatamiz, Power Germaniya chempionatining birinchi turda orasida Werderga qarshi uchrashuvni o'tkazib yuborgan edi. Premier Liga klublari Hudson Odoi uchun kurashga qo'shildi. Angliya Premier Ligasining ikki klubi Chelsea vingeri Callum Hudson-Odoi uchun kurashda Fulham bilan raqobatlashishga tayyor. Jurnalist Nizar Kinsella'ning xabariga ko'ra, 22 yoshli angliyalikning xizmatlariga endi Nottingham Forest va Everton klublari ham qiziqish bildirmoqda. Oldinroq Chelsea Hudson-Odoi'ni 8 million euro evaziga qo'yib borishga tayyor ekanligi xabar qilingandi. Fulham bir necha hafta muzokara olib bordi va transferga yaqin edi. Hudson Odoi o'tgan mavsumda Leverkusenning Bayer klubida ijarada o'tkazdi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Jose Mourinho qoida buzar hujumchini o'z jamoasida ko'rmoqchi. Roma yaqin orada tekin hujumchiga erishadi. Xabarlarga ko'ra, Rim klubi MU'dan ketgan Mason Greenwood'ni olib kelishi mumkin. Bu transferni shaxsan Jose Mourinho'ning o'zi istamoqda. 21 yoshli hujumchi 2022-yilning yanvar oyidan beri maydonga tushmagan. Undan barcha ayblovlar olib tashlanganiga qaramay, Manchester United'ning ichki tekshiruv komissiyasi Greenwood'ning klubda qolishini taqiqlovchi qaror chiqardi. Endi u bilan barcha bitimlar tugatiladi va futbolchi erkin agentga aylanadi. Beşiktosh bu transferni rad etdi. Jurnalist Fabrice Romanoning fikricha, Beşiktosh Real va PSG'ning sobiq himoyachisi Serxio Ramos bilan shartnoma imzolamaydi. Manbaning xabariga ko'ra, turk klubi 37 yoshli ispaniyalikni sotib olishga moliyaviy jihatdan qodir emas. Oldinroq Sevilla prezidenti Jose Castro Ramosning jamoaga qaytishini istamasligini aytgandi. Serial hali tugamadi. PSG Mbappeni shu yozda sotish shartini ma'lum qildi. PSG yozgi transferlar oynasida fransiyalik hujumchi Kylian Mbappeni sotishga tayyor. As xabariga ko'ra, PSG rahbariyati futbolchini 250 million yevro evaziga qo'yib yuboradi. Qayd etilishicha, PSG hali ham Realdan taklif kutmoqda. Eslatamiz, Mbappe 2024-25 mavsum uchun PSG bilan shartnomani avtomatik ravishda uzaytirish variantidan voz kechgani va 2024-ning yozida u erkin agentga aylanishi mumkinligi ma'lum bo'ldi. Ommaviy axborot vositalari xabariga ko'ra, hujumchi yozgi transferlar onasida Realga o'tmoqchi. Mbappening o'zi joriy mavsum PSGda o'tkazishni rejalashtirayotganini aytdi. 24 yoshli forward o'tgan mavsum PSG safida 34 o'yinda maydonga tushib, 29 ta gol urdi va 5 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Manchester City Doku transferni hal qildi. Fabrice Romanoning so'zlariga ko'ra, Manchester City rent vingeri Jeremy Doku'ni 60 million euroga sotib olishga rozi bo'ldi. 21 yoshli belgiyalik futbolchi shu haftada tibbiy ko'rikdan o'tadi. Doku bu mavsumda Ren safida bitta o'yinda bitta gol urdi.
Transfer market portali futbolchining narxini 28 million euroga baholamoqda. Real Arsenal himoyachisini o'z safiga qo'shib olishni xohlaydi, ammo Real e'tiborini Arsenal himoyasi Gabriel Magalyansga qaratdi. Daily Mail muhbiri Simon Jonesga ko'ra, Carlo Ancelotti 25 yoshli futbolchiga qiziqish bildirmoqda, ammo himoyachi Arsenalda baxtli. Real Madrid Saud Arabistoni klublari bilan raqobatlashishga tayyor. Biroq yana bir bor ta'kidlanganidek, braziliyalik futbolchi Arsenalda baxtli va Mikel Arteta qo'l ostida katta yutuqlarga erishishga intiladi. Gabriel 2023-24 yilgi Premier Liga mavsumining dastlabki haftasida asosiy tarkibdan chetda qoldi. Bu jarohat tufayli emas, balki taktik sabablarga ko'ra edi. Barcelona Messiga xabar yubordi. Barcelona matbuot xizmati tarixda eng ko'p sovrin yutgan futbolchiga aylangan argentinalik hujumchi Lionel Messining muvaffaqiyatiga munosabat bildirdi. Leo Messini barcha davrlarning eng sovrindor futbolchisiga aylangani bilan tabriklaymiz. 44 ta kubok. Bu aql bovar qilmaydigan tarixning bir qismi ekanligimizdan faxrlanamiz, deyiladi Barcelona matbuot xizmati bayonotida. Jadvaldamiz 20 avgust kuni MLS Plus MX Liga kubogining final o'yini nihoyasiga yetdi. Va unda Nashville va Inter Miami to'qnash keldi. Uchrashuvning asosiy vaqti durang bilan yakunlandi. Penaltilar seriyasida esa Inter Miami futbolchilari kuchliroq chiqdi. Argentinalik futbolchi professional faoliyatidagi 44-chi sovrinni qo'lga kiritdi va tarixdagi eng titulli futbolchiga aylandi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.